يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. Shaytonni yig'latgan oyatlar. Nozil bo'lgan vaqtida shayton yig'lagan sura bu Fotiha surasidir. Tabroniy Avsatda Mujohiddan, u esa Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qiladi. Fotiha tul kitob nozil bo'lganda iblis yig'ladi. Shuningdek, tilovat qilinganda shaytonni yig'latadigan oyat ham bor. Imom Muslim va Ibn Mojadan rivoyat qilinadi. Nabi sallallohu alayhi va sallam aytadilar: Odam bolasi sajda oyatini o'qisa, so'ng sajda qilsa, shayton undan yig'lagan holda uzoqlashadi va shunday deydi: Eh, menga vayl bo'lsin. Odam bolasi sajda qilishga buyurildi. Bas, sajda qildi va unga jannat bo'ldi. Men sajda qilishga buyurildim, bas, undan bosh tortdim va menga do'zax bo'ldi. Shuningdek, ba'zi oyatlar nozil bo'lganda shayton yig'laganligi haqida rivoyatlar vorid bo'lgan. Ularni ba'zi ahli ilmlar zaif sanashgan. Abdurazzoq va Ibn Harirlar Sobit Banoniydan rivoyat qiladilar: "Menga yetdiki, albatta iblis mana bu oyat nozil bo'lgan vaqtda yig'ladi va ular fohisha ish yoki o'zlariga zulm qilgan chog'larida Allohni eslab gunohlarini mag'firat qilinishini so'raydilar." Gunohlarini Allohdan o'zga kim ham mag'firat qilardi va ular bilib turib qilgan gunohlarida bardavom bo'lmaslar. Oli Imron surasi 135-oyat. Hakim Termiziy Attof ibn Xoliddan rivoyat qiladi: Menga yetdiki, Alloh taoloning Allohdan o'zga kim ham mag'firat qilardi va ular bilib turib qilgan gunohlarida bardavom bo'lmaslar oyati nozil bo'lganda Iblis qo'shiniga qichqirdi. Boshini ustidan tuproq sochdi. O'ziga vayl va sabrni tiladi. So'ng uning qo'shini har tomondan kelib, "Nima bo'ldi senga, ey sayyidimiz?" deyishdi. Iblis, "Allohning kitobida bir oyat nozil bo'ldi. Endi odam bolasidan birortasiga gunoh zarar bera olmaydi," dedi. Ular, "Qaysi oyat?" deyishdi. Iblis ularga oyatning xabarini berdi. Shunda ular, "Biz ularga havoi nafs eshiklarini ochib qo'yamiz. Shunda tavba qilmaslar, istig'for ham aytmaslar va o'zlarini doimo haqda deb o'ylaydilar," deyishdi. Iblis esa rozi bo'ldi. Albatta, ushbu oyat nozil bo'lgan vaqtda shayton yig'lagan. Bu ko'plab tafsir kitoblarida vorid bo'lgan. Ibn Jarir o'z tafsirida Sobit Banoniydan rivoyat qiladilar: "Kim yomonlik qilsa yoki o'ziga zulm etsa, so'ngra Allohga istig'for aytsa, Allohni mag'firatli va rahimli zot topadi." Oyati nozil bo'lganda iblis bu oyatdan qo'rqib yig'ladi. Ibn Mas'uddan rivoyat qilinadi: "Bu oyat gunoh qilganlar uchun dunyo va undagi narsalardan yaxshidir." Ibn Sirin aytadilar: "Alloh taolo bizga bu oyatni Bani Isroilga gunohlari uchun kafforat qilib bergan narsasining o'rniga berdi." Abul Oliyadan rivoyat qilinadi: "Bir kishi, ey Allohning rasuli, Bani Isroilda gunohlarning kafforati bor edi. Bizniki ham bormi?" Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Alloh taolo sizga bergan narsa Bani Isroilga bergan narsasidan yaxshidir. Agar Bani Isroildan bir kishi xato qilib qo'ysa, xatosini va uning kafforatini eshigining ustida yozilgan holda topardi. Agar xatosini yuvsa, unga dunyoda sharmandalik yetardi. Agar xatosini yuvmasa, oxiratda sharmandalik yetardi. Dar haqiqat, Alloh sizlarga Bani Isroilga bergan narsasidan yaxshisini berdi." So'ng bu oyatni o'qidilar: "Kim yomonlik qilsa yoki o'ziga zulm etsa, so'ngra Allohga istig'for aytsa, Allohni mag'firatli va rahimli zot topadi."